Ayası olası da. Ana o'yinni dahshati. Jizzax Bunyod komandasi. Mariupolida Jonboy. Saroyli komandasi. Ana treneri. Senmi Jizzax bo'lgan treneri ya Jonboy? Ha, yaxshimi? Oh, молодец. Top ketdi ayol. Hisob 8 ga 9, 3-partiya. Hey, so'kinmanglar, ey. Bunyod, молодец Bunyod. Uyamas, buyamas, o'yin o'z yo'liga, lekin zalga başın geliyor. Zalga qaranglar, zalda Mariupolida Jasurlar qaysidir komandamni o'ynayapti. Zalmisan zal ekanda. Universal, ha. Ikkita polya. Молодец. Birinchi raqamda Bunyod. Молодец. Hisob 11 ga 10. 3-partiya. Bunyod. Молодец. Babur azart bor. Azart bor. Liboy ichida bo'ladi narsa. Ikki. Oyoq katta bo'lgandan keyin shular o'tib ketadi. O'zim yigit 48 ga ham. Vay Bunyod. Молодец. Yana yarim yo'q. 30 santimetrlar ha, balandroq bo'lganda. Davam. 13-11. Menimcha 15 gacha o'yinda 3-partiya. O'yna. Bunyod. Vay, bez bulut. Fazl aka ulumi shu? Akasi ulumi? Bez bulut. Bunyod shogirdlari zo'r, kecha men zalda ko'rdim mana ular sport kollejda. O'yin tugadi. Hech qanday pretenziya yo'q, hamma tomon joyida. Jizzax yutdi.